Salom, mening xaloskorim. Meni nima qilasan? Axir men 100 gram ham chiqmayman. Qo'y var meni iltimos. Qo'y var. Agar meni qo'yib yuborsang, men seni qo'y var. Bir chilamay turgun, gapir gapingni oxirigacha. Agar sen meni qo'yib yuborsang, men senga TikTokdan like, Instagramdan podpischik yig'ib beraman. Javobmi? To'xta, gapingni. To'xta. Gapingga javobmi? Gapimga javob. Agar javob qila olmasam, olib beraman milliy taomdan qozon kabob. Meni qo'yib yubor, bo'ladi savob. Yo'g'e, bo'pti, Alloh rozi bo'lsin. Bugun hayit ekan. Seni nasibing suvda ekan. Yasha kichkintoy, yasha. Malades. Mana shunaqa gaplar azizlar. Mehr muruvvat kuni bugun. Baliqni qozonga emas, suvga tashladik. Rahmat azizlar, sog' bo'linglar.